Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Yusuf Moto kanalining подписчик lari. Hop, Qashqadaryo viloyat Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizdagi barcha texnikalarimizni chiroyli narxlarda qilib beraveramiz. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. Agri Globi 180 1105 ming traktorlarimizda xohlovchilar uchun kabinali, пол кабина. 1125 спец жатка larimiz bor mana. Bundan tashqari, hop, 1115 бортовой motoblogimiz, 1110, 1100, xullas, hamma texnikalarimizdan bor, kelaverasizlar, akalar. Mana motobloglarimizda bor: 192 dizel, 188 dizel, 192 benzinli, 7 ot kuchi motobloglarimiz. Xo'p, mini traktorlarimiz uchun роторный косилка, universal плуг, ikkitali плуг, Zubr motobloklari uchun yer yong'oq копатель. Xo'p, keyin mana universal motobloklarimiz bor. 360 gradusga buriladigan, подшипник li и satelitli variantlaridan bor. Akalar, kelaverasizlar, от души biz xizmatdamiz. Ha, mana bu yoqda склад imiz прямой Xitoydan kelaveradi bizga. Mana Agri Globi mini traktorlarimiz, katta traktorlar uchun yer yong'oq копатель. Xo'p. Bundan tashqari mana 196 Zubr motoblok, akalar, hamma texnikalarimizdan bor. Bizda arzon va sifatli narxlarda, akalar, от души layklarni bosib, obuna bo'lib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.